Assalomu alaykum gruppadagilar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Umradamiz biz ham. Ey sinfdoshlar, yaxshimisizlar? Umraga keldim mana. Xayrulla, yaxshimisan, tuzukmisan o'rtoq? Umradamiz, umrada. Ey mahalladagilar, assalomu alaykum. Umraga keldik mana, umraga. Hoji akalar. Aka, xullas indinga qaytamiz. Meni kutib olgani mahallani hamma boylari chiqsin. Ana Davron hojini ham aytinglar. Keyin tuzukroq mashina gaplashinglar. Odamni uyaltirib, jentrada chiqmanglar. Xullas mani borishimga оформление zo'ri bo'lsin. Ana umri muborak hoji aka deb qo'shiq aytadigan artistni ham gaplashib qo'y. 4 ta qo'y so'y. Ha, akamga 2 ta pachka berib qo'yganman, olib ishlataverasan. Qara, odamni uyaltirib qo'ymagin tag'in. Ya. Hoy! Nima qilyapsizlar u yerda? Mani kutib olgani chiqdinglarmi? Nima uyda o'tiribsizlar? Assalomu nima kutib olish bu? alaykum. Ibodatlaring qabul bo'lsin. Rahmat. Men nima Assalomu degandim alaykum. senga? Qani kallam Ibodatlaringiz sunni? qabul bo'lsin. Men nima Yaxshi degandim bu? keldingizmi? Qani mahalladagilar? Hozir. Hoji akalar qani? Hozir shoshma. Aka, yuring hozir. Ey, akamas. Hoji aka, Bo'pti, hoji aka, hoji aka. Yurgin, yur. mani kutib olgani Spartak chiqdinglarmi? Umrani obro'siga to'g'ri keladimi shu? O'tira qolgin. Yo'q, men tushunmadim. Nima keldi bu yoqqa? Bu biz o'qigan maktab. Esingda? Shuncha pul topyapmiz. Uchastkamiz zo'r, mashinamiz zo'r, obro'yimiz zo'r, hoji akamiz. Lekin farzandlarimiz o'qiyotgan maktabni ahvolini qara. Xullas, umra to'yiga atalgan pulni maktabni ta'miriga berib yubordim. Endi bundoq gap, hoji aka. Umrang qabul bo'ldimi yo'qmi bilmadim-u, lekin bu ehsoning qabul, Xudo xohlasa. O'zichi, senga o'xshagan mahallamizdagi 10 ta hoji agar umra to'yi qilmasa, yangi maktab ham qurib olamiz.